Xo'p, bolalar, bugun Forex tillarda разгон qilamiz. Balansda 10 dollar bor. Bolalar, shu joydan buy pozitsiya kiraman. Narximiz zonani buzib o'tib, zonagacha qaytib berdi. Shu joydan buyga kirdik. Hozircha yo'l bo'yi yana доливка qilamiz vaziyatga qarab. Максимальный ushlab turibdi foydamiz hozircha 5 dollar, 11 dollar. Xo'p, shu joydan bitta qo'shib olish kerak. Yaxshi, 20. Oy, yaxshi. 50 50 54 dollarda yopildi. 64 dollar balans bor. Xo'p, bolalar, narximiz zonaga keldi. Shu joydan sell pozitsiyasiga kirdik. Chunki bozor trend bor. Shu trendni narximiz olib tushishi kerak pastga qarab. Hozircha full marja kirildi yana. Результат ni o'zinglar bilan ko'ramiz. Yaxshi. Shu yerdan qaytish kerak. Kutamiz bu yog'ini. Xo'p, orqaga qaytdi narx. Yaxshi. Eng tepasidan ushaldi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, eng sochidan ushaldi deydi narxi buni. 100 dollar foydadamiz. 135. Bu yerda сделка miz 130 ga chiqqanda yana qayta yopib turib, reentry qilamiz. Xo'p, lekin bu tepaga chiqyapti. Biz bu yerdan sellga доливка. Результат ni ko'rasizlar, bolalar. Maksimal ushalyapti zonada. Kutamiz. Sellga давай, sell. Full. Shu joyda 180 yopildi. 234 dollar balans. Sellni erta yopib qo'yibmiz, yana har doimgidek shu joydan yana buyga kiramiz. Agarlar narx orqaga yurishi kerak. Lotimiz 0.85, e'tibor bergan bo'lsanglar, 3 ta kirdim. 234 dollar balansga ko'tarishi kerak. Yaxshi bo'ladi, go'zal. 300 tepasi yopilsin, хотя бы 317. Блять, 456 dollar balans. Endi shu yerdan yana дальше sell kiramiz. Trend bitta tushayotganda дальше olib tushishi ham kerak trend. Yaxshi, sellga qo'shilib oldik. Bu ham bo'laveradi. 200, блять, 200 успеть qilmadim. Kutamiz. 132, 600 dollar bo'ldi. Oxirgi bozorda yonboshda bunaqasiga trend borligi sabab shu yerdan yana buy zonaga kirsa bo'ladi. Bu yerda birinchisi, ikkinchisi bunaqasi. Shu yerdan buy kirsa bo'ladi. Hammasi prям klassika bo'yicha sizlarga zona qilib berilyapti. Sellga iz berish ehtimoli bo'ladi shu свеча ni, shundan дальше entry qilsa bo'ladi. Trendimiz уже ikkinchi касание da, uchinchisini ham o'ynab berishi kerak. Ketdik, pul kirildi buyga. Yaxshi. Yana bitta давай impuls bo'ladi. Deganlar 400 500 dollarda yopildi. 1055 dollar balans bor. Ko'rgan bo'lsanglar, narx prям aytilgan zonadan uchyapti. Erta yopildi deyman, shu yerdan sell kiraman. Impulsga yana narx shu joyda o'zida manipulyatsiya qilamiz. 222 300 tepasi, 300 tepasi yopildi. 1400 balans bor. Kutamiz. Keyingi switchi chiqib turib, hozir 13 sekunddan keyin sellga iz beradigan bo'lsa, shundan dalish yana buyga kirib olsak bo'ladi. Ikki tarafiga ham oldik narxni. Yaxshi, shuni o'zi sellga impuls berdi. Ketdik buyga. Trend buzolmaydi, chunki ikkinchi касание bu. Uchinchi касание da buzilishi kerak trend. Full kirdim. Onasini emsin, qayerga ketyapti bu, блять. Ketdik, buy, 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 давай, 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 uchish kerak. Balans ko'taradi, full доливка ni ham. Доливка qilyapman, свеча qaytganda доливка ni tiqib qo'yyapti. Shuning uchun yaxshi, давай, uchish kerak. Bitta impuls, chuqurroq, kattaroq impuls berishi kerak. Chunki bu yerda kattaroq zona bor. Shuni hisobiga 900 dollar foyda. 1021. 1300 yopildi. 2805 dollar balans. Buni uzoqroq muddatga ushlasak bo'lar edi, lekin biz ushlamadik jigarlar. Shu joydan yana dalishi bozorni orqaga impulsiga kirsak bo'ladi. 0.85 emas, endi 2 lot bilan entry qilsa bo'ladi. 1, 2, 3 ta. Buyga dalish chiqib ketib qolmaydimi bu, блять? Bekor yopdim-da pastdagi buyga. Lekin orqaga korreksiya bo'lishi kerak-da, bu uchishdan oldin korreksiya berishi kerak. Yaxshi. 1000. 1000 deyapti, 3899 dollar balans. Yana erta yopgan bo'lsam ham, shu yerdan yana buyga entry qilaman, chunki narx oxirgi tushishi bo'ladida, stoplarni yig'ishtirgan tushadi. Shu joydan buyga entry qildik. Результат ni yana ko'rasizlar. Har bitta касания da, har bitta свеча da olinyapti bozordan. Lotni kattalashtiramiz 5 bilan, pastrog'idan yana bitta ushlashga harakat qilamiz. Ikkita ketdik. Endi uchish kerak. Entry zonalar ko'rishinglar mumkin. 700 minus 1000, блять. Voy, блять, 2000. Bu safar oqdimmi deymanda, чисто oqib qo'ydim. Narx go'zal kelayotganda oqdik. Ketdi, yaxshi. Давай, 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 impuls bilan 600, 2000, 3000, 3500. Menimcha, shu joyga yetadi. 5000 zona прям uchib berdi. Zona mana нахуй. Voy, aytilgan joydan прям uchdi. 7000 foyda. Shu yerda bittada yopiladi. 11 200 balansga olib chiqildi bo'ldi 10 dollardan. Lekin bir martada o'xshamadi, 3-4 martada o'xshadi. Shuni hisobiga hamma hisob kitobinglarni olinglar. Hammaga rahmat.